no rasulullohni boshqa hadislari bor meni ummatimni xatolikda unutib qilgan ishlarini alloh taolo kechirdi degan kechirimlilik mo'min musulmonga payg'ambaridan qolgan payg'ambariga esa olloh buyurgan hislat bugun kechirimlilik g'azabni yutish bizga yetishmayapti otasini urib uborganlarni ham ko'rdikda akalar e tom ketib qoldidaman domla deyman bormidi o'zi ketmasdan to otanga ham qo'l ko'taribyborasan bittasini chaqirib kechirasiz dadangiz uydami deb bir chaqirib qo'yasizmi desam otasini shushtakcha olib chaqirib berdi ya, gap yo'q tarbiya zo'r ekan u uyda endi keyin u uradida uni tarbiyalash kerak avval otaga bundoq muomala bo'ladi otaga bundoq muomala bo'ladi deb avval ona o'rgatish kerak bu narsani otasini shushtakcha olib chaqirgan tabiiy kaltak ko'tarib qo'yib ham tarbiya ko'rmasa mana shu yerda aytilayotgan har bitta oyat hadis shu yerda o'tirgan insonlarga omonat do'stiga yoriga peshona yerga tegmaydiganlar borku g'o' deganlar shunaqalarga yetkazish kerak chunki aslida ollohni baytiga o'zi sevganlari keladi keyin sekin sekin hidoyat bilan bu yerdagilar olib borib yetkazadi go'yoki daryoga keldingiz chelagingizda suv olib ketyapsiz o'sha chanqaganlarga bering sekin sekin ko'paysin mo'min um, musulmonni soni